Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun biz Arqbuloqdan xudo xolasa 404 modelni xarid qildik. Shu full pozitsiyasi ekan, oxiriga chiqqan modeli. Qulayliklari bizga yoqdi juda ham. Kelinglar, mana yana boshqa traktor modellari qo'ygan ekan. Ko'ringlar. Lekin traktor yaxshi ekan, o'shanga bittasini xarid qildik. Xudo xolasa o'zimizda dehqonchilik ishlarida ishlatish uchun niyat qilib olyapmiz mana, yaxshi niyatlarda. Qo'shnim Hasan aka bilan ikkalamiz mana kelib, xudo xolasa uyga bu yoqqa haydab ketamiz endi inshaalloh. Hammaga nasib qilsin. Yaxshi kunlarda ishlatish. Rahmat. Endi bu Yangiyo'l tumani Moltov mahallasiga ketyapti bu traktor. O'sha yerdan. Shu obunachilar nima deymiz? Hammaga nasib qilsin deymizda, shunaqa traktorlar dehqonchilikda yaxshi ishlarida ishlatish. Bizning ham niyatimiz shu, xudo xolasa. Hammaga rahmat.